Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sog'misizlar, eson omonmisizlar, hammalaringiz yaxshimi? Xullas, g'alla maydonlarga mana shu Muxtorjonni traktori bilan ikkinchi marta shu raygraz so'li bo'lilarga qarshi kurashyapmiz. Nasib bo'lsa, mani Muxtorjon kirib keldi. Men sal nariroqqa turay, hozir bu qo'yaveradi, o'zimni ham dorilab tashlaydi agar. Muxtor aytyapti, bu odam kim edi, faqat ovozi bo'ladi, o'zini ko'rinmaydi deb. Aytdimki, bu yaramas shunday. Mana purkab tashladi. Hay mayli. Rizqimiz shundan. Ha, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ey, sasib ketdi. Kimi katta baribir. Yaramas. Dutuni kelishini qarang. Ximikat juda sassiq bo'ladi. Sog' bo'lasizlar. Charchamangizlar.